U onangning. Hamsi. Ana, u kim? A, Tursunoy-ku. Taniysizmi? A, yaxshi taniyman man uni. Zo'r ekan, a? A, borib gapir, ha, yo'q ham bo'lsa, ey. Borib gapir, bittada o'raylar, hamsi. Shantaj bersachi? Gapirarligim yo'q mening, o'zi bacham tushdi. Oyog'im ham chiqinmi deyman. Shantaj emas u, ey. Borib gapir, bittada muomalasi ham tillo biraman. Rostdan. Aha, bo, Ismat, bo. Ha? Boqani erkakmisan, boqan. Tanangni ko'rsatadi hozir bu. Assalom. Ebi onajon. Ebi, Ismatdan bacham bo'ldi mani. Ebi, Ismatdan bacham bo'ldi. Ebi, bo'g'iz xotindan uradilarmi? Ey, urganim yo'q, Voy, odamsizlar. Man seningni qamataman. Ey, man Man seningni qamataman. Oh, onajon. Ha, Ismat. Nima qildingiz hozir? Yo'q, nima qildingiz hozir? Ay, hech qilmadim-ku, Ismat. O shantaj ekan-ku. A, nima kulasiz? Ey, nima kulasiz? O bacha tug'ilman deydi-ku. Man aytdim senga, borma, nima borasan? U shunday shantaj o'zi u. Man ham uni bir marta gapirib, bitta O, hay, nima aytdingiz shuni shantajni? Buni siz tushirmoqchidim. Ey, man tushun. Nima qilasiz man tushunib, ey? Ha, Hussi, sen o'rgatan ekaningda Ismata. Ay, yo'q, Tursunoyxon, man hech nima degan, man bunga aytdim, man bilaman-ku, siz borma dedim man bunga. Ana shu o'rgatdi menga. Ey, erkak bu, Yo'q, ey, erkak sen bu. erkak bu. Ikkovingni ham qabataman, qistanmasanlar. Ey, yetmagunday, ey, to'xtang. Man nima qildim hozir? Man nima qildim? توی تماشای شما آمده.